Abdulxor vakillari hozir faol pressingni boshlashgandek. Ajakbar Alijonov o'yin qanotidan oldinga intilmoqda. Raqibni aldadi. Pas berish mumkin, ko'taradimi? Ko'tardi. Kim zarba beradi? Dragiz zarba va gol! Jiran baribir o'z ko'zini aytib ketmoqda. 11-chi gol. Qanday o'yinchi bu, ha? Qanot himoyachilar oson o'tkazib yuborishdi bu yerda. Yaxshiboyev, Alijonov ketdi. Alijonov ideal uzatma va Dragon Cherry kim Dragonni deyarli qo'riqlashmagan ekan bu vaziyat. Qani Jokic. Qani Golbin. Golbin qolib ketdi. Kartochkalar bo'yicha hisob 2-1. Paxta Boroning chiqib oldi. Demak, to'p uzatildi. Va zarba! Aniq edi, biroq darvozabon Sanjar Quvvatov qutqardi o'z jamoasini muqarrar goldan. Yana Hamdamov, yana yuqoridan va yana zarba! Yana gol bosh bilan. Hamraliyevni qo'riqlay olmadi himoyachilar. Ha, ko'proq e'tibor Cheringa qaratilgan va bo'ydor Stingbordinga. Sabirjonov hamma joyda o'ynayapti. Sabirjonov o'yinni o'zgartirishga tushgan. Uzatma zo'r va oxirgisi. Qanday qilib urish olmayapti gol! Navbahor! Navbahor! Nihoyat vaziyatni o'zgartirdi. Bauartel bilan o'ynayapti. Yanada qattiqroq tushgan joy. Homiylardan kelib chiqib aytayman, mana bu harakatlarni qarang oxiri. Sabatabze urmadi shekilli. Mana bu hujum. Sabatabze ekan, ha. Oyog'ini tiqib pozitsion hujumi juda jiddiy ko'rinish oldi. Boltaboyev, fa, zarba. Ajoyib darvoza bo'ldim. Ajoyib. Shu o'yin tomon bugun hal qiladigan shekilli. Boya paxtakor uchun